just can't get you out of my head. Girl, your loving is all I think about. I just can't get you out of my head. Girl, it's more than I dare to think about. La la la, la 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 la. Qarang bu yulduzlar, ucha olgan odamlar. Sonsiz tunu kunduzlar, bardosh bera olganlar. Cheksiz tunu kunuzlar, o'ziga sodiq qolganlar. Qarang bu yulduzlar, insonlar. Qarang bu yulduzlar, ucha olgan odamlar. Sonsiz tunu kunduzlar, bardosh bera olganlar. Cheksiz tunu kunuzlar, o'ziga sodiq qolganlar. Qarang bu yulduzlar, insonlar. Oldinda yo'l faqat omad ko'rinmas. Sharif bu hobi ko'pam urinmas. Juda ko'p pul kerak, noldan qurilmas. Ishingga boribga yo'ldan burilmas. To'lab olish kerak ishdan keyin. Chekslarni bosaman g'ishdan keyin. Necha yildirki tanish yangi yil. Yolg'iz nishonlayman ishdan keyin. Necha marta o'zgardi kasbim, lekin o'zgarmadi hobbi. Qanaqa ish bo'lsa ham keyin namoyishlarda o'chgani yo'q bit. Necha marta charchadim, lekin ortga qaytib qabul qilmadi hobbi. Amalab chiqdim qiyshiq yo'ldan, shu bilan qaytib kirganim yo'q. Oyoqlardan sovuq o'tardi, lekin yulduzlarga bir qadam. Sabr qilsang 41 keladi deb 4 yilim o'tdi 40da. Lekin narsa oldi ummatgacha shuni topdi va turqidi. Boshqa tilda aytishardi o'zbeklarim o'zini yurtida. Boshlaganda yosh bola edim endi, bugun uyimda kutadi qizim. Sen o'ylaysan meni olmadim keldi, bu 10 yildan ko'proq tuzilgan tizim. Bir kun nomim topadi ma'no, qatorlarim qoqadi qanot. Lek boshqalarni so'ramagin ba'zida zo'rg'a ishondim o'zimga o'zim. Qarang bu yulduzlar, ja olgan odamlar. Sonsiz tunu kunduzlar, bardosh bera olganlar. Cheksiz tunu kunuzlar, o'ziga sodiq qolganlar. Qarang bu yulduzlar, insonlar. Qarang bu yulduzlar, ja olgan
Senga jabilman, chindan sevgan ekanman. O'zbishim bilan yashab ko'kaman. Barcha tilaklarim har xil holatlarda bo'ldi ko'p xatolar. Yo'lda ko'p adolat, sizlar to'ldi ko'p qatorlar. Noldan topdi porlar, yulduzlardan ham o'tib ketguncha nechta bo'ldi qorlar u yozlar. Bu kunlarga yetguncha ko'p odamlarni ko'rdim-u, yuzidan niqobi. Ular ko'rsatadi tanasini, ruhini emas. Ko'p narsalarni yo'qotdim, seni topdim. Sengacha yo'qotganlarim endi muhim emas. Sengacha yo'llarim bu vaqtincha manzillar. Sengacha qo'llarim tutib begona dillar. Sengacha yillarim bu zerikarli yillar. Seni izlab, barchasi seni izlab. Sengacha bo'larim bo'ldi bu yovuz dillar. Ko'ra olmasdan vaqtingga tajovuz qillar. Sengacha yillarim bu zerikarli yillar. Seni izlab, barchasi seni izlab. Sengacha ham rosta kamiga kelganmi olmadim. Sengacha bo'lgan hayotda nega hech narsa qolmadi. Uxlab qolsam yelkamda tonggacha yelkamni olmadim. Ovoz chiqarmay yozdim trekni, shirin tushlarsiz qolmadi. Shirin uyquda uxlashda tengi yo'q uyquchimni. U nozik juda lekin tortib olar bor kuchimni. Kutadi har kuni qachon ishimdan ortishimni. U quyoshlari bilan qiladi bahor qushimni. Sengacha yo'llarim bu vaqtincha manzillar. Sengacha qo'llarim tutib begona dillar. Sengacha yillarim bu zerikarli yillar. Seni izlab, barchasi seni izlab. Sengacha bo'larim bo'ldi bu yovuz dillar. Ko'ra olmasdan vaqtingga tajovuz qillar. Sengacha yillarim bu zerikarli yillar. Seni izlab, barchasi seni izlab. Yil 4-oktyabr O'zbekiston tarixida musibat bilan eslanuvchi kun. Qonxo'r diktator Yosif Vissarionovich Stalinning qattol rejimi ostida millionlab insonlar surgun qilindi, qamaldi. Millionlab insonlar esa shunchaki otib tashlandi. Abdurauf Fitrat, Abdulla Qodiriy, Abdulhamid Sulaymon o'g'li Cho'lpon ham shu o'lim mashinasining qurboni bo'ldi. Aytishlariga qaraganda, o'sha paytlarda haddan ziyod ko'p insonlar o'limga hukm qilinganidan, yozuvchi va shoir Cho'lponga navbat kelganida jallodlarning o'qlari tugab qoladi. Va bu inson qiyofasidagi iblislar shoirni bolta bilan chopib tashlaydi. Qarsaklar chaldi o'zbek, Cho'lponni boltalashdi. Bashalar gulzorimda ari bilan boltalashdi. Xoinlar kuni tug'di, she'riyat quyoshi botdi. Boltalab o'ldirdi rus, o'zbeklar uni sotdi. Kechirgan Turkiston, bo'lolmadim posponing. Kechir men qarab turdim, qahradi bog' bo'stoning. Moziydan izla javobni, qo'llaring yer talashdi. Otgan o'qlari qolmay, Cho'lponni boltalashdi. Nima bo'ldi ekan uning so'nggi so'zlari? O'shanda tuyog'i najosat bosib, to'ng'izlar kezdi gulshanda. Qurbonjon dodxon misoli Madaminbekni aldashdi. 1938 Cho'lponni boltalashdi. Usmonga nasib etmadi o'z yurtidan bir mozor. Hurlikni orzu qilgancha o'tdi tuprog'iga zor. Qodiriy Cho'lpon Fitratni nima sababdan qamashdi? Jallodlar